1979 yılda Afganistan rahbari Hafizullah Amin o'zining juda qattiq qo'riqlanadigan qarorgohida yo'q qilinadi. KGB Aminni zaharlab o'ldirish bo'yicha maxfiy operatsiya amalga oshirganidan so'ng musulmon batalyoni qiyofasidagi desantni ochiq hujumga tashlaydi. Hafizullah Amin hammadan kutsa ham SSRdan bunday harakatni kutmagandi. Soqchilari navbati bilan o'ldirilib, o'ziga yaqinlashib kelayotganlarida u yordamchisiga qarata ruslar bilan bog'lan. Ular albatta yordam berishadi deydi. Ammo hujum qilayotganlarning aynan ruslar ekanligini eshitib, butunlay shokka tushadi. Ibtido. SSRning Afg'onistonga bostirib kirishi 20-asrning eng katta xato va fojialaridan biri edi. 10 yil davom etgan urush yirik imperiyaning parchalanish sabablaridan biri sifatida ham ko'rsatiladi. Amalda biror natijaga erishilmagan bo'lsa-da, sobiq ittifoqning bunday yo'l tutishiga qator sabablar bor edi. Afg'onistonda 1933 yildan 1973 yilga qadar hukmdorlik qilgan Muhammad Zohir shoh davrini mamlakatning o'ziga xos oltin asri deyishadi. Nisbiy tinchlik va demokratiya hukm surgan bu davrda Afg'oniston ko'p jihatdan rivojlangan yoki hech bo'lmaganda rivojlanayotgan davlatlar qatoriga kirib qolgandi. 1973 yilda bu Italiyada safarda bo'lgan chog'ida amakivachchasi Muhammad Davud tomonidan davlat to'ntarishi uyushtiriladi va shu bilan faqat deyarli 30 yil o'tib, keksalik chog'idagina yurtiga qayta oladi. Muhammad Davudning 5 yillik boshqaruvi monarxiyaning tugatilishi, Afg'onistonning respublikaga aylantirilishi singari bir qarashda demokratik islohotlar bilan boshlangan. Amalda repressiyalar, diktatura, tartibsizliklar va isyonlar bilan yodda qoladi. Bu jarayonlarning mantiqiy yakuni sifatida Savr inqilobi yuz berdi. Inqilob raisi sifatida Nur Muhammad Taroqiy davlatni boshqarishga kirishadi. Mamlakatni SSRga mos sotsialistik respublikaga aylantirishga kirishgan Taroqiy juda ko'pchilikning qarshiligiga uchradi va o'tkazayotgan islohotlari samara bermay qoldi. Bundan tashqari, ichki isyonlarni bostira olmay qolgan Nur Muhammad Taroqiy hokimiyatni saqlab qolish uchun 1978 yildayoq Sovet hukumatidan qo'shin kiritishni so'rashgandi. O'sha paytda bu so'rov rad qilingan bo'lsa-da, unutilmaydi va kelajakda ustunlik bilan foydalaniladi. Shu bilan birga SSR Afg'oniston hududida doimiy asosdagi harbiy bazaga ham ega bo'la oladi. Bu yildan sal ko'proq hukmdorlik qilgan Taroqiy bosh vazir Hafizullah Amin tomonidan taxtdan ag'dariladi va keyinchalik maxfiy ravishda qatl qilinadi. Ne ajabki, davlat tepasiga kelgan Hafizullah Aminning o'zi ham har qanday murosalarni chetga surib, kim men bilan bo'lmasa menga qarshi demak tamoyilini tutadi va yo'rig'iga yurmaganlarni ayovsiz yo'q qila boshlaydi. SSR rahbariyatida Amindan umid katta edi. Ammo Hafizullah nafaqat vaziyatni butkul izdan chiqaradi, balki Sovet tuzumining g'oyaviy dushmanlari bilan yaqin aloqa o'rnatib boradi. Bir so'z bilan aytganda, SSR o'z chegaralari yaqinida jiddiy xavf seza boshlaydi va shoshilinch choralar ko'rishga kirishadi. Dastlab Hafizullah Aminni davlat tepasidan chetlashtirish rejasi tuziladi, ammo keyinchalik buning chorasi jisman yo'q qilish degan xulosaga kelinadi. Bo'ron 333 operatsiyasi. Hafizullah Amin real xavfni his qilardi. Uning dushmanlari behad ko'p edi. Shu bois uning o'zi Taroqiy singari SSRdan harbiy kuch kiritilishining 7 marta, ya'ni 7 marta so'ragan. Shu orqali vaziyatni nazorat qilishni istagan edi. Mana shu asosda SSR tomonidan Qobul yaqinidagi Bagram shahrida 154-chi batalyon tashkil qilingan va u norasmiy tarzda musulmon batalyoni deya atalardi. Aminni yo'q qilish bo'yicha qaror siyosiy byuro tomonidan o'ta maxfiy tarzda qabul qilinadi va unga Bo'ron 333 deb nom beriladi. Hafizullohni yo'q qilish va uning o'rniga SSRga tobe Babrak Karmalni davlat boshqaruviga olib chiqish mo'ljallangandi. Hamda Moskvada bo'lgan Karmal sirli tarzda Bagramga olib kelinadi. Real taxtini hamisha his qilib yashagan Hafizullah Amin baland tepalik ustidagi mustahkam qalla Tojbek qarorgohini o'ziga maskan qilgandi va hududni hamisha 1000-2000 nafar yaxshi qurollangan askarlar qo'riqlab turishardi.
Dastlab Hafizulla Aminni snayper yordamida o'ldirish mo'ljallanadi. Biroq uning yo'lida qo'riqlash kuchaytirilgani, avtomobillari katta tezlikda harakatlangani tufayli pozitsiyani egallab turgan ikki snayper ham qaytariladi. Keyin Afg'on hukmdorini zaharlash rejasi tuziladi. Buning uchun uning qarorgohiga, ya'ni KGB agentlari bilan, ya'ni KGB agentlari bo'lgan ikki oshpaz kiritiladi va Amin bilan birga uning qo'riqchisi bo'lgan jiyani Asadullo zaharlanadi. Rejaga ko'ra, zahar ta'sir qilib to'polon ko'tarilganda qarorgoh egallanishi lozim edi. Ammo zahar Aminga mutlaqo bilinmaydi. Asadullo'ga esa keyingi kuni ta'sir qiladi va u taqdir hazili tufayli davolanish uchun Moskvaga yuboriladi. Moskvada u qamoqqa olinadi. Keyinchalik Afg'onistonga qaytariladi va otib tashlanadi. Bu rejalar ish bermaganidan keyin zaharlash va bevosita shturm rejasi tuziladi. Qarorgohni egallash rejalashtirilgan kunda Amin ikkinchi marta zaharlanadi va hushidan ketadi. O'z tibbiyot xodimlari yordam bera olmaganidan keyin SSR elchixonasidan shifokorlar chaqirtiriladi. Taqdirning yana bir hazili tufayli hech narsadan bexabar shifokorlar Hafizulla Aminni murakkab vaziyatdan qutqarib qolishadi. Zarur muolajalarni qilib joniga ora kirishadi. Keyinchalik bu shifokorlardan biri hujum paytida o'qqa uchrab vafot etadi. Zahar operatsiyasining natijasidan qat'i nazar 154-chi musulmon batalyoni qiyofasidagi desantchilar hujumga tayyorlanib turar. Ularga KGB maxsus kuchlaridan iborat 2 guruh qo'shilgandi. Barcha desantchilar afg'on askarlari formalarini kiyib olishgan, foydalanilayotgan avtomobillarga ham mahalliy raqamlar taqilgandi. Operatsiya shu qadar maxfiy olib borilganki, dekabr oyining o'rtalarida SSR mudofa vaziri Ustinov Afg'onistondagi bosh harbiy maslahatchi, ya'ni amaldagi eng yuqori lavozimli zobit, general polkovnik Magomedovdan Bo'ron 233 operatsiyasiga tayyorgarlik qanday ketayotganini so'raganida, u bundan mutlaqo bexabarligini aytib hayron qoladi. Vazir vaziyatni to'g'ri tushunadi va KGB bilan maslahatlashishni tavsiya qiladi. 1979 yil 27-dekabrda KGBning Alfa va Zenit guruhlaridan iborat 700 nafarga yaqin askar Qobuldagi Dorulumon tumanidan Hafizulla Aminning Tojbek qarorgohiga hujumga o'tadi. Hujum signal sifatida aloqa tarmog'ining portlatilishi xizmat qiladi va bu portlash orqali butun Qobul, jumladan Aminning qarorgohi aloqasiz qoldiriladi. Batalyon har qancha shiddat bilan bormasin, qarorgohdagilar yuqori pozitsiyada bo'lib, ayovsiz o'q dorilar, ya'ni o'q yog'dirishadi va hujum bilan bir muddat sekinlashib qoladi. Chunki o'sha kuni Tojbek qarorgohini 2,5 mingdan ortiq kuchaytirilgan askarlar himoya qilayotgan, bundan tashqari Qobulda joylashgan yana 2 tank qismlari yordamga shay turishardi. Hafizulla Aminning zaharlanganini taxmin qilgan qo'riqlash xizmati rahbari mayor Sabri Jondot qo'shimcha kuchlar keltirilib joylashtirgan, himoyani kuchaytirishga buyruq bergandi. Ammo Bo'ron 233 operatsiyasi tashkilotchilari bundan bexabar qolishadi. Operatsiya ishtirokchilari esa quyidagi tarkibda edilar. Alfa guruhi 24 kishi, Zenit guruhi 30 kishi, musulmon batalyoni 520 kishi, 9-chi parashyut desant rotasi 100 kishi. Jami 674 kishilik askarlarning son jihatdan bir necha barobar ko'p. Yana mustahkam qarorgohdagi qo'shinga hujum qilishi nazariy jihatdan operatsiyaning barbod bo'lishini anglatardi. KGB bu holatning ham rejasini tuzib qo'ygan. Operatsiya barbod bo'lgan taqdirda barchasi musulmon batalyoni komandiri Habibjon Xolboyevning maslikda qilgan harakati deya e'lon qilinishi rejalashtirilgan va komandirni ko'pchilik ko'z o'ngida jazolash mo'ljallangandi. Lekin yuqori tayyorgarlik va muvofiqlashtirilgan hujum o'z natijasini berdi. Bronet transportyorlar yordamida qarorgohga yaqinlashayotgan birinchi guruh rahbari tashqi perimetr, ya'ni perimetrni qo'riqlayotgan qismlarga qurol tarqatilayotganini ko'rib to'xtaydi va komandirni chaqiradi. O'zi singari afg'on zobitidan shubhalanmagan komandir kelishi bilan uni BTRga solib uzoqlashishadi va soqchilarga qarata o'q yog'dirishadi. Bu holat qo'qqisdan hujum rejasini barbod qiladi.
Şunda bütün operasiya rahbari keng qamrovli hujumga o'tishni buyuradi. Qisqa muddatli tartibsizlikdan foydalangan ikkinchi guruh blokpostlarni yanchib o'tib, kirish eshiklarini yakson qiladi. Qarorgohga ichiga kirgan, ya'ni qarorgoh ichiga kirib borgan desantchilar tez orada asosiy xavf bo'lgan tanklar va pulemyotlarni zararlantirishadilar. Qarorgoh hovlisidan oshib, qasrning eshik va derazalaridan ichkariga kirib borgan desantchilarning bir qismi qurbon bo'ladi. Lekin shunga qaramay, katta guruh Hafizulloh Amin yashiringan ikkinchi qavatga chiqishga muvaffaq bo'ladi va yo'llarida kim uchrasa, bitta qo'ymay qirib ketaverishadi. Qarorgohdagi soqchilar son jihatdan ko'p bo'lsalarda, aniq dushmanning yo'qligi tartibsizlikni yuzaga keltiradi. İçkaride hamma bir xil, ya'ni hamma bir-biri bilan qorishib ketgan bir paytda hujumchilar yasha, misha deya shartli signallar berganlaricha bir-birlarini tanib olishar va bosqichma-bosqich ilgarilab borishardi. Tez orada aloqasiz, aniq muvofiqlashtirishsiz va ko'p hollarda boshqaruvsiz qolgan soqchilarning jangovar ruhi pasayib ketadi. Kazarmadagi 700 nafar soqchi qurollanib chiqishga ham ulgurmay asirga tushadi. Qarorgohdagi tanklarning birortasi o'q otishga ulgurmaydi. Bu paytda arang o'ziga kelgan Hafizulloh Amin tashqi dunyo bilan aloqa o'rnatishga va yordam so'rashga urinadi. O'q ovozlari bevosita uning yo'lagidan kelayotganini Amin o'z adyutantiga: "Ruslar bilan bog'lan, ular albatta yordam berishadi", deydi. Ammo adyutant unga aynan ruslar hujum qilayotganini aytganida, "Yolg'on, bunday bo'lishi mumkin emas", deya qichqiradi va qo'l ostidagi kuldonni uloqtiradi. Ammo vaziyat izdan chiqib bo'lgan, hukmdorning bir necha daqiqalik umri qolgandi. Hafizulloh Amin aynan qanday o'ldirilganligi bo'yicha ko'rsatmalar bir-biridan farqlanadi. Ayrim desantchilar uning qo'lga tushishini istamay, o'z joniga qasd qilganini aytsa, ayrimlari u yarador holda yugurib chiqqanda o'qqa tutilganini bildirishgan. Shuningdek, Hafizulloh tiriklay qo'lga olinib, limuzinda olib ketilgani, elchixona yoki harbiy qismdagi so'roqdan keyin qatl qilingani haqida ham taxminlar bor. Bor yo'g'i 43 daqiqa davom etgan operatsiya natijasida SSR tarafdan 15 kishi, jumladan KGBning bir polkovnik va 2 kapitani halok bo'ladi. Afg'on tomonidan Hafizulloh Amin va uning voyaga yetmagan 2 o'g'li, 200 nafardan ortiq askarlar o'ldiriladi. 2000 dan ortiq askarlar asirga tushadi. Hafizulloh Amin qarorgohining o'zida tezkorlik bilan ko'mib yuboriladi. Askarlar ham hammasi birgalikda birodarlik qabristoniga dafn etiladi. Natija. Qobul radiosidagi qisqagina xabarda Hafizulloh Amin sud va qatl qilingani e'lon qilinadi. SSRning markaziy nashri bo'lgan Pravda gazetasida zulmlardan to'ygan afg'on xalqi adolat ilinjida inqilob qilgani va qonqor, ya'ni qonxo'r hukmdor taxtdan ag'darilib, oliy jazoga tortilgani yoziladi. Hafizulloh Aminning yo'q qilinishi va Babrak Karmalning kelishi SSR kutgan tinchlikni olib kelmaydi. Qator mamlakatlar mustaqil davlatning rahbari o'ldirilishini qoralashadi. Buning ortidan keng qamrovli qo'shinlar kiritilishi va 10 yil davom etgan urush Afg'onistonga nihoyatda murakkab vaziyatni yuzaga keltiradi. Ushbu maqola Abror Zohidov tayyorladi. Ushbu maqola Kunuz saytidan olindi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizga e'tibor berganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz va albatta sizlardan shuni so'rab qolgan bo'lardiki, kanalimiz rivoji uchun albatta like bosib, kommentariyalarda o'z fikrlaringizni qoldirishingizni so'rab qolamiz va shu bilan birgalikda ushbu videolarimiz selkalarini va kanalimiz selkalarini olib, o'zingizni har xil ijtimoiy tarmoqdagi do'stlaringizga, yaqinlaringizga, har xil guruhlaringizga jo'natib qo'yishingizni ham so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.